Tadbirkor bo'lganim isboti mana o'zimning Bekov ism. Mana ism familiyam yozilgan Shahlo Alijanova. Keyin hozir menga nechta odam Ana, hozir bu joyda sizlar 143 ta. Shahlo Alijonovani komandasi 143 ta bo'ldi. 143 ta bo'ldik. Menejer bo'lamiz. Keyin umra safariga birga ketamiz. Buncha yaxshi, buncha yaxshi. Undan tashqari eng zo'rini aytayman sizlarga. Mana kunlik daromadim, hozircha kunlik daromadim mana $200 oldim. Kecha olib ketdim, undan oldin olib ketdim $200. Prosta o'tirganim uchun $200 berish mazami? Buncha yaxshi, bundan ham ko'p pullar topaysiz. Sizlar ham kelinglar, boshlanishi. Hali siz shunaqa daromadlar, avtopromotionlar, bir yiliga 3 tadan chet el sayohatlariga birgalikda boramiz. Siz ham shunaqa insonlarni bepul sayohatlarga borishiga sababchi bo'lasiz. Komandangiz shunaqa daromadlar olishiga, Shahloxonda ham o'sha komandalari daromadlarga kirgan, xudo xolasa. Daromadga kirgan meni komandam yana menga qo'shinglar, xudo xolasa sizlar bilan birgalikda